Assalomu alaykum China Motors kuzatuvchilari. Endilikda siz bizni YouTube'imizda shunaqangi 360 gradus formatda videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Masalan, men hozir sizni oldingizdan ketib qolgan bo'lsam, bemalol telefon ekranini burib, meni topib olsangiz bo'ladi. Bu degani, har birta avtomobilni biz ichki hamda tashqi ko'rinishlarini sizlar bilan mashinani 360 graduslik formatda ko'rib chiqishimiz mumkin. Menimcha, bu sizlarga yangilik bo'ladi degan umiddaman. Mana 360 graduslik videolar qanaqa bo'lishini ham menimcha tushunib oldingiz. Masalan, bu yerda turgan barcha mashinalarni ham ko'rsangiz bo'ladi. Kamerani o'zingiz sal pastroq tushirib, meni ko'rsangiz ham bo'ladi. Bu degani, siz keyinchalik mana shunaqangi tarzda mashinalarni polnisti o'zingiz xohlagan joylarini detalni ko'rib o'tishingiz mumkin. Albatta, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Sizga yoqadigan bo'lsa, biz shunaqa kontent qilishda davom etamiz.